sizlarning timsolingizda fidoyi va bunyodkor vatandoshlarimizga mustaqilligimizning eng katta kuchi va tayanchi bo'lgan butun xalqimizga chin yuragimdan minnatdorchilik aytmoqchiman. Yangi O'zbekistonga qilgan sadoqatli mehnatlaringizni xalqimiz, prezident hech qachon unutmaydi. Bu go'zal vatanim, jon O'zbekiston, bu bog'u chamanim, jon O'zbekiston, bu go'zal vatanim, jon O'zbekiston. Tinch totuv hayotim, jon O'zbekiston. Parvozda qanotim, jon O'zbekiston. Tinch totuv hayotim, jon O'zbekiston.